Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Assalomu alaykum YouTube kanali podpishkamiz. Podpishkilarimiz, yaxshimisizlar? Bugun Timur nima ko'rsatamiz YouTube'dagi obunachilarimizga? 30 sotuli dacha. 30 sotuli dacha. Kiruvishdan boshlaymiz. Asosiy kiruvirish eshik. Bu yoqda bemalol 3-4 ta mashina uyimizdan ichiga qo'ysa bo'ladi. Bu binoyimiz bo'lsa bizda qorovul uchun mo'ljallangan qorovul xonamiz, oilaviy bemalol yashashsa bo'ladi, to'g'rimi qorovullarimiz? Spalniya, oshxona, полноценный. Xo'p, bu yoqda eng chiroyli tarafi okamanmi manzarani qarang. Shundoq suvni bo'yiga qaragan vid. Shundoq dachamizning yonidan ko'rayotganingizdek mana shunaqa chiroyli suv oqib turadi. Qani Timur, o'zingni fikringni aytgan. Sen bochkadan dacha olgan bo'larmiding yoki mana shu qibridagi dachamizdanmi? Ne, endi u bochkada o'sha shahar bo'lib qoldi. Bochka shahar bo'lib ketdi, to'g'rimi? Bu yerda hozir Kibray centrdan bukvalni 5 kilometr. Shunaqa tabiatli joy. Tabiat и plus realniy dala hovlida. Noqaras. Ketdik. Bitta obzor qilib ko'rsatib o'taylik. Men seni orqangdan sekin syomka qilib yuraveraman. Dacha shunaqa katta, что даже lift o'ziniki bor. Новостройка domlarda yo'q, bir xillarda lift. Bu yerda lekin gap yo'q, liftlargacha. Asosiy kirish. Asosiy kirish, lekin oldi tarafida ham bor asosiy kirish, to'g'rimi? Yashil maydon, archalarni kattaligiga lekin vapshe gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana bu joyimizni o'rab qo'yilgan, ko'rayotganingizdek, nimaga qilingan bu qisqa ma'lumot bergan? O'zi bu yerda endi olmaxonlarni boqishga xullas juda chiroyli qilingan ekan. Xo'p, spa zonani bitta ko'raylik, keyin uy ichini planirovkasini ko'rsatib o'tamiz. Spa zonaga kirdik. Hovlida sahnamiz yo'q, razdivalka и bitta katta hol. Holimizda stol. Divanli zona, bemalol. Bitta zimniy basen yetishmayapti-da, masjidga bor-ku. Endi uni hozir tashlab ko'rsatamiz. Zimniy basen bormi? Zimniy emas, no? Izumkasi bor. Razdivalka. Razdivalka. Aha, yaxshi. Shulargacha o'ylab ketilgan. Bu yoqda massajxona. Massajxona? Aha. Ha, spa zona bo'lgandan keyin xullas massajxonalargacha qilingan. Albatta basen bo'lgandan keyin saunasi joylashgan bu yoqda. И турецкий hammom. Sauna yoqmaydiganlarga, mana masalan, menga o'xshaganlarga. Bu ham kattaroq, ha, turistga hammom katta, yaxshi. Juda chiroyli patologlari bilan. Aha. Xo'p, keyin bu dushi bor. Bu dushi. Uni orqasida o'sha hammomdagi va saunadagi оборудование turibdi. Ha, turistga hammom оборудованиялari turibdi. Xullas, yaxshi. Spa zonamiz chiroyli. No, masjidga bitta kichkina basen qilib yuborish kerak ekan-da, baribirchi. Kerak emas. Kerak emasmi? Ketdik ko'chaga chiqamiz unda. Ko'chada. Voy, sizda katta basen. Bu basenimiz nima? Olimpiyskiy basenmi, Timur bu? Shunaqa, prям mazza qilib cho'lasiz. Mazza qilib cho'lasiz. Xo'p, izuminka degan joying nima bo'pti? Kriti basen yo'q edi-yu. Aha. Lekin bu podogrev bilan. Bo'ldi, tushundim. Bemalol podogrevi yoqib. Ha. Qishda qaynatsa bo'ladimi bu yerda suv? Bemalol. Suv qaynatsa bo'ladi? Bemalol. Bo'ldi, bo'lmasa saunada chiqib, shunda basenga yabrat. Yabratni, bo'ladi. Atmosfera mana archalar to'sib qo'yilgani xullas. Spesialni to'silgan. Misol uchun dam o'tgan paytida nari tomon ko'rmaydi. Nari tomon ko'rmaydi. Tushundim. Bo'ldi, binoga o'tamiz unda. Ketdik, planirovkani ko'rsataylik bitta. Общий shunda nechta? 20 ta kamera bormi uyda? Masalan, shuda. 20 tadan oshiqroq. Asosiy kirishdan kirdik. Ha. Chap qo'l, o'ng qo'l, garderob. Встроенный shkaflargacha qo'yilgan. Bu yoq tarafimizda ham. Atmosfera lekin bizani auditoriyaga 100% yoqadigan bo'libdi. Vashshe chiroyli gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hol, zal, studiyni. Mana bu boya lift yonidan o'tib ketgan joyimizda, to'g'rimi? Panoramni oyna endi hozir parda bilan to'silgan. Ochsak bo'ladi bemalol. Ochsak bo'ladi. Atak chiroyli. Xo'p, keyingi xonaga o'tamiz. Ketdik. Kirganimizda sanuzel, общий chap qo'lda. Aha. Xuddi oshxona. Ha, oshxona ham chiroyli. Mebellar yog'och stili oldingi takoy bayskiy bo'lardi-yu. Shunaqa bo'libdi. Kimdir shu kuni kommentariyada yozdi-da, eslolmayman. Dumaloq stol yarashmaydi deb. Vashti chiroyli turibdi. конечно. To'rtburchak oshxonamiz bo'lsa ham
dumaloq stol yarashib turibdi. Birdan o'zingizlar fikringlar mana shu yozib qoldiringlar. O'sha odamni topib atmetga qo'yinglar. Men nimasi yarashmagan, vashi idealniy turibdi. Men bu joyi sal aylanaroq bo'lganini hisobiga ham bilmayman, atmosfera xullas juda chiroyli turibdi. Domofonlarimizgacha o'rnatib qo'yilgan. Ketdi. Keyingi xona. Yotoqxona. Aha, ota-onalar uchun O'zini sanuzyuli bilan. o'zini sanuzyuli bilan. Xo'p, bu chiroyli oppoq mebellarimizni atmosferaga xullas gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu yerda o'zini sanuzyuli joylashgan. Xo'p, televizorlarimiz xullas hamma narsa qoladimi bu yerda? Polностью hammasi qoladi. Podvolga pastga tushirish и ikkinchi etajga. Ketdik, ikkinchi etajga chiqaylik ham. Perexod qilamiz. U YouTube bu gaplashib chiqamiz. Mana bu yerda zinani orasi ochiq. Vashi gap so'z bo'lishi mumkin emas. Juda chiroyli. Instagramda nechta bo'ldi подписчигing Timur? 40 mingga yaqin. 40 mingga yaqin. Yaxshi, hozir mana shu YouTube'ga ham ko'taramiz endi. Timurga bitta like bosib qo'yinglar. Timurni ham ko'tarib yuboramiz endi hozir YouTube'da. Ikkinchi qavatga chiqdik. Bu yerda bizda hol, birinchi hol, ikkinchi hol bo'lyapti. Mana kerak bo'lsa, uni ham отдельно xona qursa bo'ladi. Bemalol yo'qsa. Ha, yopib xona quramiz. Xo'p, ketdik. Nimadan? Terrasadan boshlaymizmi, xonadanmi? Xonadan ketdik. Bitta detskiy. Birinchi detskiyimiz. Xo'p. Kelgan. Ikkinchi detskiy. Ikkinchi detskiyimiz. Aha. Terrasa. Eng shirin joy. Eng shirin joy. Voy, muzdek-ku. Bu o'zi 3 terrasa. Oyoqda ham mana naski, tapchka yo'q chiqib ketaveramiz. Bir xil uylarda yozishadi-yu. Ani krossovkada kirib olibsan deb-chi, o'sha mijozda ketish kerak-da. Bu payt o'zi egasiga ruxsat berishadi-da. Shunaqa. Mana lift tepaga chiqadi. Mana atmosfera, mana shu atmosferaga bitta xullas like bosib qo'ymasangiz bo'lmaydi. Ketdi, dalshi. Ikkita bolalarga xona ko'rsatdi. Родительский. Ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Katta spalni o'zini ichida Обязательно sanuzyul bilan. Sanuzyuli bilan. Xo'p. Texnikadan televizorlarimizgacha qo'yib qo'yilgan. Yana bitta kattaroq xona. Yana bitta katta yotoqxonamiz. Bu ham ota-onalar uchun. Ha, ikkita bolalarga, ikkita ota-onalarga mo'ljallangan xullas yotoqxonalarimiz joylashgan ekan. И, конечно, unga yarasha bitta yonida sanuzyul. Bo'ldi, podvalga ketdik endi. Podvalga bitta ko'rsataylik. Eng pastki qavatimizga tushdik. Domofonlargacha o'rnatib qo'yilgan. Gap yo'q. Zinaga lekin yomon kasal bo'ldim-mi? Zina chiroyli. remont qilayotgan bo'lsa kimdir uyga Albatta, nazoratga olish kerak. chopfolinglar ideyani degancha, chopfolinglar ideyani degan. Xo'p, o'z chap qo'ldan boshlaymiz. Tushganda nima mayli, ko'rsatamiz. Birinchi xona kotelnimiz joylashgan. Uyimizni o'zi serдце дома deb atirdim, deyman buni bor. Uyimizni yurak qismida mana endi aytamiz. O'tda katta garderob. Oho, garderobning kattaligini. Shuncha kiyiming bormi, Timur sani? Ne, meniki. Buncha kiyiming yo'q, menda ham buncha kiyim yo'q lekin. Oho. Lekin bu uy oladigan odamda bo'ladi shuncha kiyimi. Keyingi xonaga o'tamiz. Bu bizda xuddi zalimizni, hozir tepadagi zalni Endi как домашний кинотеатр, ham foydasi bo'ladi. yana zo'r tarafi, eng zo'r tarafi uyimizni ichidan qarasa, bu yerda terrasaga chiqish. Shunda bu xonadonimizni oldi tarafdan qarasa 2 qavat, orqa tarafdan qarasa 3 qavatli bino bo'ldi. Joylashgan joyi Qibray tumani, Qibrayga sentridan 7 kilometr kirganimiz. 5-7 kilometr kirganimizda Sadovoy uchastki degan joy ekanda, to'g'rimi? Mayskiga yetib bormaymiz. Yo'q, yetib bormaymiz. Sadovoy uchastki, dachniy anaqalar tushgan, posyolok tushgan. Atrofimizda dacha, xullas 30 sotixli joy. Narxini Описание tagida yozib boramiz. Hozir o'zimiz so'rab, nech pulligini описаниеda yozib qoldiramiz.